Assalamualaikum. Havalarınızdan hünyat çınırtınırız. Assalamualaikum. Zeybo Pala çakır verirseniz. İltimas çakır verirseniz. Çekalarını bugün özlerine şükürler günler. Gelin Zeybo Pala kıldırırsınız. Zeynablar, konazanınız var kendine. Zeybo Pala taklifin konağınız. Gelin bakalım. Karsaylarınız, iştirmek ve karsaylarınız. Assalamualaikum. Zeybo Pala yakışır mısınız? Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklash maqsadida millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta o'zini o'rni bilan kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni xonadoningizda. Sizni qarshingizda turganimizdan judayam xursandmiz. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. Bir savol bermoqchiman, ruxsat bersangiz. Qarang bu. Xursandchilik kuningiz. Yaxshi kunlardan bir kun. Bugungi mana shu tavallud ayyomingizga bizlarni jamoamiz a'zolari, bizlarni komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan? Kimning tashabbusi bilan hozir qarshida turibmiz? Nechta farzand bor? Bitta. Kimdan? Ismlar bilan sanab bering farzandlarni. Katta Oya qaldilar. Ikkita farzandingizni ismini aytdingiz. Farzandim bittasi Gulshod, bittasi Elmo, bittasi Sadir, bittasi Elmo. Nechta farzand bo'lishi mumkin? 4 ta farzand. Endi bitta xabar qilib ko'ring, bizlarni komandamizda qaysi bilari taklif qildi deb o'ylaysiz? Bittalardan olamiz. Qaysi bular sizni ko'rib yaxshi ko'radi? U tomonga qaramang, ular bilmaydi baribir. Qaysi bular ko'proq mehrlashadilar? Bitta bo'lib alohida bo'lib ajrab turibdilar. Qaysi bular shu kishi? Yuraklaryapti. Sekingina o'zim aytib qo'yasiz. Qaysi bular? Farzanddan baribir bir birdan ayirdiman kichorim. Bugun xursandchilik shukrona kuniga bizani jamoamiz a'zolarini hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlaringiz taklif qilishgan bitta qalbachani qo'yamiz farzandlarimiz turkizlariga. Bugun onajonimizni tavallud ayyomi. Bugun onajonimizni xursandchilik yaxshi kunlardan bir kuni. Bugungi mana shu tavallud ayyomlarida biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimizni aytib kayfiyatlarni ko'taraylik. Onajonimizni ko'proq yaxshi ko'rsin biz aytamiz. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Bir narsani so'rab qolamiz. Biz farzandlarni duo qilishdan charchamasalar, biz ham onajonimizga mana shunaqa quvonch kayfiyatlashdan hech qachon charchamaymiz deb aytdi farzanda. Xursandmisiz? Kayfiyatingiz o'zgina ko'tarildimi? Bugun bizlar bilansada xursand bo'ldik. Qarang, mehribon farzandlar tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan onajonlarga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan bo'lgan farzandlaringizni hammalari bilan doimo faxrlanib yurishingiz kerak. Doimo mag'rurlanib yurishingiz kerak. Tunlari bedor bo'lib aytgan allalarimizga. Ko'zim otamdan birgalikda Allohning rahmatiga farzandlarni voyaga yetkazib katta qilibsiz. Qarang, farzandlarga rahmat qilishdi. Onajonimiz bugungi tavallud ayyomlarida bizni faqatgina bir kuni rahmatimiz yetkazib xursand qilinglar. Bahor faslida go'zal kunlarda onajonimiz doimo ochilib yurishadi. Farzandlar tomonidan ajoyib chiroyli bundan so'ng kiyamiza ushbu savobimizni ham dildoroz qarsaylar bilan topshirib qo'yamiz. Marhamat. Xursandmisiz? Hech xursandga o'xshamayapsizlarga. Bugun ertalab soat nechida uyg'onasiz uyqudan? 5 deb qo'yamiz. Qarang, hammamizni shukrona kunlar, tavallud ayyomlar, bayramlar yaqin kelgan sari, masalan, 2 kundan keyin hayit bayramini nishonlaymiz yoki ertaga tug'ilgan kunimni nishonlaymiz deb hammamiz hayolimizdan aytamiz, to'g'rimi? Sizni hayolingizdan nima narsalar o'tdi? Bugungi kun qanaqa bo'ladi deb o'ylaganingiz? Nima narsalar emas bu? Uyquda uyg'ongandan keyin. Bugun tug'ilgan kunimni nishonlayman degansiz? Yana.
شما تا شیر زنمه؟ نه چکر بگیر که مسلمان هرزن مهله اونجا چه فرزنداره؟ گرچه دفع چی گلن بگون؟ گرچه دفع فرزندار کینین السلام علیکم گرچه دفع یخشی میسیز؟ کیفیت لرز یخشی میسیز؟ فرزندار زبور هست دیم گرچه دفع؟ نیشته فرزند زبور؟ اشته اشته فرزند است مناش فرزندارنه کت تقلی بایی گیت کزشته اونا صفتت سیزم میخناتلارنه از او قباتلارنه باشتن گیتریم سیده اولا می؟ بگون سیز چون یقن بلگن اویل از اوینگیز اونا جانگیز جنت اینگیزده تبالت اویلر ایکن خیصیت بابلن بگون اونا جانمزده تبریگلر خورسان قلی بایمز مرخوات لان تبریک رایما یز گه کرین بزن باشون کسته بودو که یاد خیزیت برمز بار شیر ایدیم باشون اپن بزن جمعان خانم بگون خونت قلب گیگن عزیز مهمونارمز سیز خالدویم تکرلی دویم گپمی ایش نوکچه بزن من سیدونا جو یخش گیرم خرسایلا بلان خلا خود اترمز خورمکلی مهمونارمز کازم اترم چه خرمه دیگرم؟ ایلو را کهیم که گلن بگیم؟ نه شیر اصلا که؟ ایلو را گرچه؟ خیست بلن ایلو را که؟ ایلو را شکر ایلو را که ایش که گلن خسون دمه گرم؟ خیست بلن؟ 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 السلام علیکم خانم بخور خوشم دل که سید بخور خیسیت نیستم خیسیت از بار بخور آن جانم از گیر ازدیم از نه رحمت ما زنی بیام بور چه یورای دیگه گپ دارم آنا از دیگری من از دیگری اند از دیگری بار گپ نمیاد میشود خود بتا ما نیستیم گپ دارم یادا خیز گپلار بلان تبریکلاب قویمیز بگون اونالار چون قانچه تربیلسه هم از گپنا توری می مرحبا دوستون دلگه زن باشیمزگی صحبتیلی بارمزگی باز بچه الله خویمیز می خرسای لبنا خلا خدا درامیز فرماتی میترانارمیز این خمکم چی گلن بگون خیز گلن این خمکم کینز فرزند این خمکم یکی کامل آزاد کنید آنکه این رو آنکه هم خود دلار کنید ماره کمین لاردن این خواهده هم سیز کیم هستید بسا بیارم بس برکی کامل آزاد کنید کمین خواهده من خانمم شده درست دور کنم زیگه خرای ماره کمین لاردن عجب سامیت رو لیشتن السلام علیکم السلام علیکم یا سوسیس کیفیت داره سوسیس کی نیا کرد بگو من گپ میگم گپ میگم سعی کن لبر حالا بگو کازم تو فرزندان اونا جمعیت شروع میکنن لرگه سرپرست باشی لگم راه ما نیکی ما کیفیت داره کدوم مشروط ل فرزندان است یا راه ما راه اگر روسر بسیس دارم یه شنوس دارم بگو یا خش لگم گپ میگم بورش گم گپ میگم شروع کرد گپ لارم گم گپ میگم باشه این خونه که سیگی کنی که خرکی کنی نه تیور نگه این خونه که من بیتا کار سایی بزنی شو اگر نزده گم کمونتی همالانس گم باشی بزنی سو بلین اونام دوست دیگر این دویم سلامت یوری آنجا سیزنی یخش کرمانده ایلخوم اگر ایلخوم اگر آنجا سیزنی یخش کرمانده بنا نوز دیدیم بودن بخلا دیستم چوز که اگرم کسیم نبودن تو آنجا یخش کرمان سیزنی بیت خرسای بچار خواهیم آنجا سیزنی یخش کرمانده دیدگرد گرد دارگر نخواهد کتاکیل نرسیس السلام علیکم خوشگیل سیزنی
o'zim tug'ilgan kunlar ekan bugun. Tabriklayman. 100 yoshga yetsinlar, munoqa bayramlarni ko'pini ko'rsinlar, boshimizga sog' bo'lsinlar, iloyim ming yakirsinlar. Yaxshi ko'raman hojim. Qarsanglar bilan qo'llab-quvvatlaymiz mehmonlarimiz. Yaqinlarimizda yana kimlar samimiyatlarla eshitamiz. Oila a'zolar, qarindoshlar, qo'shnijonlar. Kelinglar marhamat. Assalomu alaykum hammalaringizga. Rahmat. Mehmonlarimizdan kimdan samimiyatlarla eshitamiz. Hurmat qilib bugun shuncha aziz qarindoshlar. To'yni qilishlar kelishgan ekan. Assalomu alaykum. Kelinglar bugun hammadan eshitamiz. Aziz mehmonlar, bugun opamlarim tug'ilgan kunlari ekan. Men yuzga kirsinlar. Bacharlarni bo'lishiga hamma vaqt sog' salomat yursinlar. Biz hammamiz yaxshi ko'ramiz sizlarni. Qarsaklarga qo'yamiz. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz, hurmatli mehmonlarimiz, qarindoshlarga binoan. Xalifa opani qudralar ham bugun tashrif buyurgan ekanlar. Ismini ayting. Assalomu alaykum, hammalaringiz xush kelibsiz. Kelayotgan kunlaringizdan hammalaringiz xush kelibsiz. Ukam bilan domod baxtli bo'lyursin. Farzandlarim bo'lsa 100 bahorda ko'rsin. Xudoy mehmon navira, avira, chavirani ko'rsin. Hammamizga bo'lsa sog' bo'lar, ukam namoz yaxshi ko'ramiz. Qarsaklar qo'yamiz, buyurganimizni bildirgan tilaklarga. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonjonlar. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana bugungi qudomni tug'ilgan kunlari bilan chin yuragimdan tabriklayman. Iloyim yuzlarga kiring. Ana shu bacharani bo'shini hammasiga sovg'a qiling. Naviralarni tayga qolib qudojon. Rahmat menga aqlli domot o'stirib berganingiz uchun. Rahmat. Keling, assalomu alaykum, hurmatli mehmonlarimiz. Marhamat. Rahmat. Sizni eshitamiz ta'bi? Yo'q. Keling. Men yaxshi ko'raman. Mayli. Shirinza kelib sizga gapiraman dedim. Sizni tabriklayman. To'yingizga kelyapman. Hamma vaqtingizdan manam sog' salomat yuring. Bachalarni bo'shiga. Naviralarni bo'shiga, sog'ingizdan bo'shingizga muborak bo'lsin. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Aziz mehmonlarimiz. Marhamat, assalomu alaykum. Duydan sog'lik kelgan bo'lsin. Yer yig'ilgan sababi ukam tug'ilgan kuni. Mana buni yuzasini ko'rsin. Nog'da o'zini savdosi yetsin. Ikki yo'l baxtli bo'lsin. Qo'shaqlar namusin. O'zidan kepar sen bardan bo'lsin. Nog'da o'zini savdosi. Nayra shayron da yo'qsin. Mana buni yuzasini ko'rsin. Rahmat.
Jinoatlar xursandmisiz? Kayfiyat o'zgina ko'tarildimi? Nima gaplaringiz bor farzandlaringizga? Sabrine, baxtli, yaxshi baxtli yashasin. Do'stlar davolari. Do'stlarimiz yuringda kelmas. Hozir aytganimizda farzandlarni duo qilishdan charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bilan tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan yashash zavqimiz ortadi. Undan tashqari bugungi xursandchilik kuni, bugungi shukrona kuni kayfiyatini ko'tarish maqsadida ajoyib ikkita ayiq qo'llarimiz bilan kiyamiz. Qaysi shularga raqs tushamiz bugun. Mayli, xo'laga ana. Siz boshlaysizlar. Mayli. Keling, hammalaringizni ayiq qo'llari bilan raqsdan qilamiz. Ona jon mehri